Stolda, stol. Stol. Ha, Mana stol. Stol, stullar, ha? Taburetkalar, Taburetkalar. Xizmatlar bo'lsa, telefon nomerlari. Qo'shnimiz Rustamjon aka yasadilar. Mana bu sotuvga, kimgadir kerak bo'lsa 750 ming ekan. Razmeri qanaqa buni? 750 mi? 1,50, aylanasi 1,50. 1,5 metr. Balandligi 40. Balandligi 40. 40, 43 mikan, yana shunaqa balandlik. Bu ham заказ ga. Hop, sotuvda bunimiz bor ekan mana. Детский ya bu. Детский, ha. 700 mingmi? 750 ming. 750 ming, 4 kishilik. Mana Paneli yog'och, Paneli, tabiiy ha. yog'ochlar. Yog'och. Mana shunaqa ishlar. Xizmatlar bo'lsa kelaverasizlar. Mana nomerlar. Mana shu nomerlar. Ha, telefon Ha, tashqarida. 175 85 19. Sirol aka mana bunaqa narsalar yasaydilar. Котёл lar, Котёл lar. Ha. Ko'rsataymi bularni ham? Заказ ga qilingan. Bizni qo'shnilar ham mehnatkashdan mana shunaqa tinmaydilar. Ha. Нижний горение котёл lar mana. Pechkalarimiz bor. Egasi yo'q endi, yaxshi tinmaymiz. Devorlar orasiga pechkalarimiz bor. O'zlariga mana toketa yasayaptilar. Sotuvga emas, o'zlariga ekan. Buni ham bitsa ko'ramiz, xudo xohlasa. Chiroq chiqyapti ekan. Мелькомбинат oldida. Pivzut oldida aniqroq. Masalan, mana. Uni ham sotiladi. Ha? Bu ham sotiladimi? Qancha ekan? Rustam, Taburetkasi bilan 2 million shu. to'rtta taburetkasi bilan 2 million ekan bu. Keyin mana bitta Shuni olib chiqib qo'ying, ikkita. Rom bor ekan, rom. Sotilar ekan bu ham. Ikkita taburetkadan qo'yadi hakimga. Aha. Ikkita taburetkasi bilan qo'yingda shu. Mana stullari bilan. Mana shu holatda bo'ladi ko'rinish. Подписчик ko'pda. Заказ bo'lib qolsa qilaveramiz. So'rlar qilib beramiz. So'rlarni ham ulab yuboramiz hozir, ko'radilar. Ha, bor, rasmlari bor, tashlab beraman.